Zomin tumanida bugungi kunda 39 ta mahalla mavjud bo'lib, tuman aholisining qariyb 50%dan ortig'ini, ya'ni 92622 nafarini 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar tashkil etmoqda. Bugungi kunda yoshlar bilan ishlash natijadorligini yanada oshirish maqsadida Xo'sh tumanida qanday ishlar amalga oshirilyapti? Bugungi kunda yoshlarimizni kasblarga o'rgatish, ularning xohish va istaklaridan kelib chiqib, turli xil yo'nalishlarga jalb etish, bandligini ta'minlash, ishsizlikni qisqartirish, umuman olganda Xo'sh yoshlar bilan bajarilayotgan ishlarga bugungi ko'rsatuvimiz orqali to'xtalmoqchimiz. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum. Zomin tumaniga xush kelibsizlar. Zomin tumanida 170 ming aholining 55%ini yoshlarimiz tashkil qiladi. Bugungi kunda muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan yoshlarni har birini toifalarga bo'lib o'rganilmoqda. Bu qizil, sariq, yashil toifa. Shundan qizil toifada bizda 1042 nafarni tashkil etadi 11 ta yo'nalish bo'yicha. O'shani har bir sektor rahbarlariga hamda tashkilot rahbarlariga bo'lingan. Hozirgi kunda har bir o'zining yo'nalishidagi yoshlarimiz bilan borib individual shug'ullanmoqda. Zomin tumanida shu yoshlarga oid davlat siyosatini eng bir kuchli rivojlangan joyi desam bo'ladi. Birgina misol mana yoshlar markazimiz 2019'da qurib bitkazilgan. Bu yerda IT to'garaklari, fan to'garaklari, ingliz tili, rus tili, undan tashqari abituriyentlarni tayyorlov kurslari, mental arifmetika, rassomchilik yoshlarimizni kechayu kunduz bu yerda o'ziga jalb qiladi. Shu yerda yoshlarimiz har o'zini qiziqtirgan sohalari bo'yicha kurslari bo'yicha darslar olib boradi. Bizdagi aynan mana Zomin tumanida ham yoshlar balansi shakllantirildi. Yoshlar daftariga qancha yoshlarimiz kiritilib, bugun ularga ijtimoiy va iqtisodiy jihatdan ham yordam ko'rsatilyapti. Shunday emasmi? Ularga yer ajratish, kredit hamda kontrakt to'lovlari 20 toifadagi yordamlarni ko'rsatmoqdamiz. Har bitta mahallamizning yetakchilariga yoshlar bilan o'zining o'rnini yetakchi o'zining o'rnini topgan. Hozirgi kungacha 970 million pulimiz yoshlarga 970 millionlik yordam ko'rsatganmiz. Bunda ichida subsidiyalar, kontrakt to'lovlari, har xil o'zlari qiziqadigan o'quv kurslariga to'lovlarni to'lab berganmiz, davolanishga hammasini to'lab yoshlarimizga yordam berganmiz. Bizda tashkil etilgan infratuzilmalarni va har xil sharoit yaratilganligi, har bitta yoshga individual kirib borishimiz hamda ijobiy tomondan ham mablag' tomondan ham bemalol har bir yoshda shu yordam ko'rsata olamiz. Biz turgan joy Zomin tumanining yana bir so'lim maskani Zominsoy majmuasi. Ma'lumotlarga qaraganda bu majmuada endilikda yoshlar sayilgohlari, yoshlar ijod ko'chalari, qolaversa kreativ park tashkil etilishi ham rejaga kiritilgan. Aynan yoshlarimizning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish maqsadida mana shu tashabbus ilgari surilgan edi. Endilikda har bir shahar va tumanlarda mana shunday sayilgohlar, ijod ko'chalari, qolaversa yoshlarning alohida bir iste'dodini kashf etuvchi maydonlar tashkil etilishi yo'lga qo'yilgan. Zominsoy loyihasini qiymatini aytmoqchiman, 178 milliard so'mdan iborat bo'lib, hozirgi kunda bu yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida asosan 18 turdagi majmualardan iborat bo'lib, velotime bor bunda, bowling maydonchalari, yoshlarning tasviriy san'atga bo'lgan qiziqishi ochiq osmon ostidagi maydonchalari bor. Chizmachilik bilan shug'ullanadi. Ochiq osmon ostidagi kutubxonalar, u ham rejaga tushirilgan. Hozirda ishlar amalga oshirilmoqda. Sport maydonchalarimiz bor. Undan tashqari suzish havzalari bor. Tumanimizda hozir yoshlarni bemalol bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazib, bularni yoshlarda o'ziga bo'lgan ishonchini oshirish maqsadida juda ham samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Tumanimiz hokimi tomonidan ham qizil toifada yoshlarimiz bor. Bu yoshlar bilan biz har bitta masalan rahbarlar individualni bitta masalan shug'ullanib kelmoqdamiz. Masalan, birinchi u ham birinchi sektorimiz Bog'ishamol mahallasiga qaraydi, Zominsoy qurilgan joy. Bog'ishamol mahallasi ham birinchi sektor hududiga kiradi. Meni o'zimga shaxsan 35 ta yosh biriktirilgan. Albatta, Sardor aka, bu yangicha tizim bo'ldi. Aynan mana shu har bitta sektor rahbarlariga, korxona va tashkilot rahbarlariga qizil toifadagi, og'ir toifadagi yoshlarimizni biriktirilishi ularning ertangi kunga ishonchini, hayotga bo'lgan qiziqishini yanada oshiryapti. Muammolarni yechishga yordam beryapti. Xo'sh, bu tizim Zomin tumanida qanday joriy etilyapti? Yoshlarga qanday yordam beryapsiz siz?
Masalan, har bitta yoshimiz 11 ta toifada hozir toifalanib, oyaga qizil hududga tushirilgan yoshlar bilan, masalan, nogironligi bor bo'lgan yoshlar, ular bilan ham har bittasi bo'yicha bittadan alohida borib o'rganib chiqilib, ularni sharoiti, qanaqa, nimaga qiziqishi, nimaga qiziqadi, u qanaqa qilib band qilamiz uni. Masalan, undan tashqari profilaktika, probatsiyada turgan yoshlarimiz bo'yicha ham alohida shug'ullanyapmiz. Tumanimizda 4 ta sektor rahbarlari ham har bittasi o'zlari tegishli tashkilotlar bilan o'zlari borib uyma-uy har bitta o'sha qizil toifamizdagi yoshlarning uyiga borib o'rganib chiqib, o'sha yoshlarga bo'lgan masalan notinch oila farzandlari bo'ladi yoki ajrim yoqasidagi yoshlar bo'ladimi, har bittasiga borib o'rganib, hozirda masalan 1-chi sektorda men tuman hokimimizni aytadigan bo'lsam, misol qilib aytadigan bo'lsam, 4 nafar yoshdi, boya ajrim yoqasidagi yoshlarni uyiga borib, ikki tomonni ham o'rgangan holda hozirda 4 ta oilani saqlab qoldik. O'sha saqlab qolishga erishdik. Bu ham bir katta yutuq bo'ldi. Bu ham bir juda katta yutuq. O'sha yerdagi masalan kelinchagimiz, yosh kelinchagimiz qiziqishiga asosan tikuv mashinalari berdik, subsidiya asosida. Yana ikkita yoshimizga parniklar qurib berdik. Bir sotiqli boyagi subsidiya asosida berib, bularni o'zini ish bilan band qilib, rozilik kayfiyatida bo'lishini ta'minlash maqsadida ishlar amalga oshirilyapti hozirda. Mana Sardor aka, suhbat bilan Bog'i Shamol mahallasiga ham kelib qolibmiz. Hozir mana yana bir qizil toifaga kiritilgan yoshlarimizni qo'llab-quvvatlash ishlarini bajaramiz menimcha. Shunday, hozir men sizlarni ham o'sha yerga, o'sha mahallaga taklif qilaman. O'zimga biriktirilgan boya 35 nafar yoshlarning ichida qizil toifada nogironligi bor bir fuqaromizni uyiga kiramiz, o'zim borib o'rganish jarayonini ko'rsatib beraman. Assalomu alaykum. Davronbek, qanday? Assalomu alaykum. Qanday bo'lyapti? Ish yaxshimi? Sog'lar yaxshimi? Ha. Qanday, yoqdimi aravacha? Ha, yoqdi. Yaxshimikan? Rahmat. Xudo xolasa elektrichkasini ham harakatini qilamiz, uni ham olib beramiz xudo xolasa. Rahmat. Nima kamchiliklar bor, Davronjon? Qiynalmayapsizmi? Dori, darmon, nima yordam qilish kerak? Qayerda davolanib turasiz yana o'zi? Ana bansada vardı, 3 aylık bansada vardı. Ha, 3 aylık. 16 yaşlarca. Şimdi, order kıversen bari yana davolanasız mı? Ha. Order kıldırıverim onu da, oladı mı? Ha. Yana kanaka kızıkışlarınız olsa, benim olalım, taklifleriniz olsa, benim olalım, verişiniz mümkün. Özünüz için gerek olaydıken derse, hamasını yordam kılam. Biz azıcık guvah bulduk, bana Davronjonga ham, nogironlik aravachasi berilgandan so'ng, yana bir qiziqishi, bu aynan axborot texnologiyalarga, yoki planshet, yoki notebook so'rash orqali ham, o'zining yana bir bandligini ta'minlash istagi paydo bo'ladi. Buni esa rahbarlar yechib berish ham, bu yaxshi natija. Albatta, juda gapingizga qo'shilaman, fikringiz to'g'ri. Biz bir marta kelib, bir marta o'rganib, bir marta yordam berib, bu bilan chegaralanib qolmaymiz. Bu yoshimiz bilan muntazam shug'ullanib boramiz. Joriy yilning o'tgan vaqt davomida tumandagi yoshlar daftariga kiritilgan 403 nafar yoshdan 266 nafarning muammolari bartaraf etilgan bo'lib, hozirgi vaqtda yoshlar daftari onlayn platformasida 184 nafar yoshlar qolmoqda. Hozirgi vaqtda ushbu yoshlarning muammolari bartaraf etish choralari ko'rilyapti. Ular orasida Gulchiroy Ergashova ham bor edi. Mana bugun zomimiz yoshlari hammasi ish bilan ta'minlanib, bandligi ta'minlanyapti. Ko'plab issiqxonalar qurilib berilyapti. O'qish pullari to'lanib berilyapti yoshlarimizda. Tikuv mashinkalar berilyapti. Mana bir kun yoshlar yetakchimiz kelib uyimizga xatlov bo'yicha tikuv mashinkasiga ehtiyojim borligini aytdim. Qisqa fursatda mana tikuv mashinkalarini olib kelib berishdi. Bundan juda ham xursandman. O'zim istaganimdek, o'zim xohlaganimdek bo'ldi. Yoshlar bandligi haqida gap ketganda qishloq xo'jaligiga qiziqadigan yoshlarni aytmaslikning iloji yo'q. Chunki Zomin tumanida aksariyat yoshlarimiz bugungi kunda bog'dorchilikka, chorvachilikka, qolaversa dehqonchilikka, qo'yinki qishloq xo'jaligining turli sohalariga qiziqishi bor ekanligini bildirishyapti. Ana shunday yoshlarimizdan biri Madaminbek Ozodov ham bu yil ilk bora dehqonchilik yo'nalishida qishloq xo'jaligi sohasida o'zini imkoniyatlarini sinovdan o'tkazib, 1 gektar maydonni 10 yilga ijaraga oldi. Assalomu alaykum. Anchadan beri ishsiz yurgandim. Keyin o'sha bu yil yoshlar yetakchisi uyimizga kelib o'rganib, sharoitimdan kelib chiqib, yoshlar daftariga kiritish maqsadida kiritib, dehqonchilik uchun 1 gektar yer maydonini 10 yilga ijaraga olib berishda elektron auksion orqali olishda yordam berdi. Shu bilan yerni oldik. Mana xudo xohlasa yerni boshlab ekib oldik. Birinchi yanusiga ko'z tegmasin, yomon emas, yaxshi. Dehqonchiliklar hammasi chur. Ilgari bunaqa yerlarni olish xarajat yoki qimmat bo'lardi yoki olish juda qiyin bo'lardi. Hozir elektron auksion orqali
olish ancha oson bo'ldi. Buning uchun rahmat aytib qolaman. Yerdan qanday foydalanishni boshladingiz? Mana ilk bor dehqonchilik bilan shug'ullanayotgan ekansiz. Dehqonchilikda o'zim endi bu yil birinchi marta boshladim. Dadam menga hozir yordam berib turibdi. 1 gektar maydonni to'lig'icha makkajo'xori, gibrid navli makkajo'xori ekishga tayyorlab, o'sha makkajo'xori ekdik. Hozirda ko'chatlari 30 kunlik, 40 kunlik bo'lib qoldi. Bo'ylari xudo xohlasa yaxshi. Endi bu yo'q xudodan hosil yaxshi bo'lsin. Qancha hosil kutyapsiz sir bo'lmasa? Endi 15 tonna xudo xohlasa gektariga. Chama-chama daromad qancha mo'ljal olyapsiz? Bir gektardan qoladigan, agar sof foyda qoladigan bo'lsa, 30-35 million. Bu yoshlar uchun yaxshi imkoniyat bo'ldi, shunday emasmi? Ajoyib imkoniyat. Shu fermer xo'jalikka moslashtirilgan joyda yoshlarda endi hamma har xil o'zini imkoniyatidan kelib chiqib, ekin turi bilan shug'ullangan. Kimdir tarvuz ekkanlar bor, qovun ekkan anovlarim bor, tengqurlarim bor, tengdoshlarim. Yana kimdir no'xat shunaqa ekkan tengqurlarim bor. Ishsiz bo'lgan o'sha uyushmagan yoshlarim ish bilan ta'minlandi deb o'ylayman. 60-chi umumta'lim maktab Qoshimdagi kelajak kasblar markazimiz. Ushbu markazimizda 30 dan ortiq o'qituvchilar va to'garak shu kasbga yo'naltiradigan to'garaklarimiz mavjud. Bulardan zamonaviy IT sohalari, robototexnika, qandolatchilik, pazandachilik, tikuvchilik, ayollar va erkaklar sartaroshlari mavjud. Bunga oid ilm-fan fanlarimiz mavjud, xorijiy tillar, matematika sohalarida to'garaklarimiz mavjud. Bu markazimiz bir qamrab olishda 300 dan ortiq o'quvchi qamrab oladi o'ziga. Bu markazimizda hamma jihozlar zamonaviy, eng oxirgi urfdagi kompyuter o'ziga mos jihozlar bilan ta'minlangan. Markazimizda kasb hunarlarini o'rganish mutlaqo bepul. Bu esa yanada yoshlarimizni ko'proq kelib qiziqib o'rganishiga sabab bo'ladi. Yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, ularni sportga bo'lgan qiziqishlarining yanada oshirish maqsadida mahallalar kesimida uyushmagan yoshlar o'rtasida sport musobaqalari tashkil etilishi yangi iqtidor egalarini kashf etmoqda. Quvonarlisi, bugungi kunda mahallalardagi yoshlarning iqtidorini kashf etish maqsadida turli musobaqalar tashkil etilyapti. Shulardan biri esa Davlat xavfsizlik xizmati kubogi bahslari. Futbol va mini futbol millionlar o'yinida bugungi kunda mahalla yoshlari ham o'zining bor imkoniyatlarini ishga solgan holda g'oliblik uchun bel bog'lashgan. Va aynan bugun zominlik yoshlar ham g'oliblar qatoridan joy olgan. Mening yonimda Xalqobod mahalla fuqarolar yig'ini yoshlaridan biri Sanjarbek Davronov turibdi. Viloyat bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Sanjar, aynan bu sport musobaqalari yoshlarga nima beryapti? Hozir maktablarim tugadi va mana hamma bekorchi bo'lib qolgan paytlari. Bo'sh vaqtida kelib futbol o'ynashga har xil sharoitlar bo'ldi va bizning mahallamiz viloyat bosqichiga chiqdi. Shu xudo xolisi viloyat bosqichida ham faxrli o'rinlarni egallamoqchimiz. Har kuni jamoamiz bilan yig'ilib mashg'ulotlar o'tkazmoqdamiz. Yaxshi jamoamizda tayyorgarlik. Maqsad? Maqsad birinchi o'rinni olish, xudo xolasa. Yaxshi-yaxshi sharoit, yaxshi-yaxshi o'yinchilar paydo bo'lib kelmoqda. Bu yil birinchi o'rinni olgan bo'lsak, xudo xolasa viloyatda, respublikada yana birinchi o'rinda hammaga o'zimizni qanday kuchimiz borligini bildirib qo'ymoqchimiz. Sharoitlarimiz zo'r, bundan ham kuchliroq o'ynab bundan ham yaxshiroq natijalarga erishmoqchimiz. Yoshlar mamlakatimiz kelajagi. Bugun ularga yaratib berilgan munosib shart-sharoitlar esa yaqin kelajakda o'zining ijobiy samarasini berishi tabiiy. Xususan mana Jizzax viloyatining Zomin tumanida amalga oshirilayotgan ishlar, yoshlar bilan ishlash tizimining natijadorligi oshib borayotganligi albatta ertangi kunda yoshlarimizning o'z hayotda bo'lgan o'rnini topishga xizmat qiladi. Biz ko'rsatuvimiz orqali bu jarayonlarning bir parchasini sizlarga namoyish eta oldik. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.